Har yili Ramazon menga eng muhim narsalarni eslatadi. Oila haqidami? Oila haqida va minnatdorchilik haqida. Bu oyda biz ko'proq yig'ilib turamiz. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlaymiz va ko'proq yaxshilik qilishga harakat qilamiz. Ana endi iftorlik uchun ichimlik ham tayyor. Ramazon.